Avvalambor assalomu alaykum barchangizga. Mana bugun nokaut ko'rsatuvining yana bir soni efirda. Hozir tushuntirib o'taman. Mana 1-2 sonimizda bittadan ishtirokchilarimiz finalga chiqdi. Ya'ni 2 finalistimiz bor. Mana bugun 3 sonda yana 10 ishtirokchimiz ishtirok etadi. Ana shu 10 tadan yana bittasiga finalga chiqish nasib qiladi. Ana endi hozir men sizlarga hakamimiz bo'lgan Javlon Shadmonovni chaqiraman. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana bu hakamimiz o'ta jiddiy hakam hisoblanadi. Juda jiddiy. Juda. Mana shu hakamimizni meni kuldirg'ichlarim kuldirish kerak. Yo'q, kuldirg'ichlar emas, sizni o'chirg'ichlaringiz kuldirish kerak menimcha. O'tgan safar ham aytib o'tdim. Endi sizni o'chirg'ichlaringizdan ikkitasi kuldirg'ich bo'ldi, qolganlari o'chirg'ich bo'lishdi. Demak, sizning ishtirokchilaringiz xabarlari bor. Betondan ehtiyot bo'lsin. Bor, aka, xabarlari bor. Bor, hammasi. Bizni kuldira olsa betondan qutulib qolishadi. Kuldira olmasa beton tagida har doimgidek bizda bugun mehmon san'atkorimiz bor. Ya'ni mehmon qiziqchimiz bor. Yana boshqasimi? Albatta. Demak, kutib qolamiz. Dizayn jamoasi a'zosi Dilshod Musaboyev, marhamat. Ali endi Umidjon biz 2 kishimiz. Aslan kuldirishonsan, ha? Endi hozir betondan ehtiyot bo'ling dedilar, shu men bo'lsam kerak, menimcha. Men ehtiyot. Mayli, menku kulvurishim mumkin, lekin bular kulgi ustasilar. Kulgi ustasini kuldirish uncha narsa kulvurmaydi. To'g'rimi aka, nima deysiz? To'g'ri bo'lsa kerak, endi bilmayman. Buni meni qo'llab-quvvatlasangiz bo'ldi. Endi de, jiddini chipping aytib yoqib olmanglar-da, chiroyli o'tiringlar. Hop, mayli, endi qarang, Umidjon. Sizni ishtirokchilaringiz bizni kuldirsa, mayli, hop, kuldirishadi deylu. Lekin kuldira olmaganlar har doimgidek jarima kartochkalari bor. Bizda demak 10 jarima kartochkamiz bor. 10 jarima kartochkada. Ko'p chidolmayman bunaqa narsa. Mayli. O'sha bizlar o'shanga maza qilamiz kartochkalarga. Demak, kartochkadan 2 yaxshi, 8 yomon. Demak, o'yinni boshlaymizmi? Mana boshlaymiz. Marhamat Dilshod aka. Bo'ldi. Jiddiy bo'ling, jiddiy bo'ling. Ana endi ringimizga ishtirokchilarimizni birma-ketin chaqiramiz. Demak, 1 ishtirokchimiz Mardonov Elmurod, marhamat. Aytingchi, sizda qo'rquv va hayajon bormi? Umuman qo'rquv yo'q, aka. Bir raundda ulgurasizmi yo umiddaman? 10 sekund. Assalomu alaykum, men Surxondaryo viloyat Uzun tumanidan Mardonov Elmurod. Xush kelibsiz. Rahmat. Surxondaryolik mehmonimiz mana. Chaynak piyola bor-da, aka. Demak, kuldirishga tayyorsiz bizni. Boshladik. Chaynak piyola. Chaynak piyola olmaysizlarmi? Olmaysizlarmi? Lagan. O'zi lagan-ku. Qip kuladigan odam yo'qmi bu yerda? Sizlar ham kulinglar, hech bo'lmasa, ya. Uzr, afsus. Afsus. Demak, keyingi ishtirokchimiz Ubaydullayev Doston. Ye, Doston Ubaydullayev. Kim nokaut bo'ladi, siz yoki ular? Albatta ular. Xush kelibsiz Doston. Assalomu alaykum. O'z tanishtiring. Ubaydullayev Doston, Toshkent shahridan. Demak, kuldirishga tayyorsiz. Ha? Demak, boshlaymiz. Omad. Omad. Yo, bosavering, ulguraman. Men o'zi juda ham sal qo'rqoqroq bo'laman. Men balkonda sigaret chekishdan juda qattiq qo'rqaman. Sababi chakkan sigaretimni bichog'im oynadan otib yuboraman. Shamol bo'lib, qo'shnimi derazasiga kirib ketib qoladi. Keyin yong'in boshlanadi, utechka, gaz portlash, begunoh odamlar o'ladi. Keyin pajarnik keladi, ekspertiza keladi. Ketdim men ekspertiza kelib turib, bu yerda mening aybim borligi isbotlanadi.
Mani televizorda ko'rsatishadi. Keyin meni oyim sigaret chekkan bilib qoladi. Ha, Dovcha. O'ylashingiz mumkin nima bu ahmoq Dovcha ko'tarib chiqdi deb. Endi ko'rsatuvdan chiqishimdan oldin menga jo'lini kim aytdilar deb, yidgan narsa ko'tarib chiqqin deb. Bo'ldi, bosdi. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. 2-chi raundni ko'rishguncha Dostonjon Tailand turasiz. Bo'lar ekan u. Ahmadjonov, Hasan va Husan. Xo'p, Hasan Husanlar. Aytinglarchi, sizlarga 1 daqiqa yetadimi? Yetadi. Ko'rasiz, bizdagi bizning yosh talantlar ham gap bo'lishi mumkin emas. Kepsizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Men Toshkent shahar Sergeli tumani 300-chi maktabda o'qiyman. Assalomu alaykum. Men o'sha yerda o'qiyman. Ikki xil o'brsa kerak, qasam qilib. Bo'ldi, tili chiqib ketdinglar. Keyingi gapiga gapiraver. Tayyormisizlar guldirishga? Boshlayuringlar. Boshladik, ketdik. Men Jokyulga o'sha Latife, Patife chiqmadim. Ne o'ke? Men turishim o'zi Latife o'ke. Hasan Xon bo'lish ham qiyin ekan. Nuqul bu do'konga borsa puli nima? Qarzi nima to'layman? Bunaqa deb bankrot bo'laman. No, okey, yana bitta o'qi. Yana bitta o'qi. Shuncha ikki olib odamdan men qo'rqmagan, bitta ikki olib bu odamdan qo'rqib ko'chaga qochib chiqib ketganda, okey, hozir shu holatni qo'yib beramiz. Husan, odam chaqiryaptilar. Eshitmadim. Husan, odam chaqiryaptilar. Eshitmadim. Qonnim to'q. Husan, odam chaqiryaptilar. Tuğunu beden ben yürümedim. Husan! Adam çakırıttılı. Ben de ayıp yok. Uf, vuruşma zekalli. Rostan mı? He, kevip. Hazır, bari mi? Ne diyeyim bu böyle gülüşüyor da ki? Ahırda, zahmetiz bana gülüş. Şans verirse bu böyle. Mayl. İkinci raundki mayli o'tdinglar. Qo'llab-quvvat sizlarga hurmati. İkinci raundki bo'ldi, tayyorlab turasizlar, Hasan Husanlar. Tug'ruqxonaga eri boribdi, farzandli bo'lgan, xursand, birinchi marta farzandli bo'lgan. Tug'ruqxonaga borib xotiniga, "Xotin, nima bo'ldi?" desa, "Hasan Husan" debdi. Kimga o'xshaydi desa, bir-birigadirmish. Shayga o'xshab. Marhamat, keyingi ishtirokchini chaqirishingiz mumkin bo'ldi. Keyingi ishtirokchi Bobo Murodov, Asadbek Ziyoyev, Sirojiddin. Bittamizmi, yutqizamizmi? Unda omad. Assalomu alaykum. Men ismim Siroj, Jizzax shahrini To'sik tumanidan keldik. To'sik tumanida o'qiymiz. Men ismim Asadbek, men ham shu do'stlikda turaman. Ikkala o'g'li do'stsizlar, to'g'rimi? Do'stlikni mustahkam ushlab yuribsizlar-da. Shunday. Gap yo'lekan. Demek kuldurishga tayyorsizlar? Tayyormiz. Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Marhamat, ketdi. Omadingizlar bersin bolalar. Tu le bella con la papaya. Nada, no se entendería. Oh, hello, papayera. Tú le veras con la papaya. Deyip ketdi, bolalar deyip ketishi mumkin emas edi bitonga. Dirishida kelgan kuldirganingizda, bolalar o'tardinglar. Yo, endi ani nima deydi, bu bananzalarni ko'rganmiz edi. Mayli, yaxshi. Ordi kul qo'yinglar. Omad azgina kelmadi, bolalar. Jarima kartochkasi. Da-da-da-dam. Super imkon. Oh. Super imkon, okey, mana tanishtirib o'taman. Avvalgi kurslarda hali bunaqasi bo'lgan yo'q. Super imkon qanaqa bu? Hozirroq shu biz aytgan shartni bajara olsanglar, finalga chiqasizlar. Bugungi o'yindan mutlaqo yutib, finalga chiqasizlar. Shu shartni bajara olsanglar.
Lekin sizlarga juda ham katta imkoniyat. Finalga chiqasiz. Qaysi biri shu kop to'ni tepasida kop to'ni tepishga kim usta? Sizmi yoki sizmi? Siz. Demak, Mo'minjon turing. Mo'minjonni paylashingiz kerak shu kop to'ni bilan. Voy, bunda xabarim yo'qmi? Turadi kop to'ni. Ana endi ko'zingizni yumasiz. Yumasiz ko'zingizni. Mikrofonni bering. Ko'zingizni haqiqatda yuming. Men sizni aylantiraman. O'yingiz kop to'ni topib tepas Mo'minni paylashingiz kerak. Mo'minni paylasangiz, to'g'ridan to'g'ri finalga yo'l olasizlar. Juda shartda. Shunchalik qiyin ekan bularni aylantirib Mo'minni deb kop to'ni topsa bo'lmaydimi? Tayyormisiz? Yuming ko'zingizni. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Lekin kop to'ni ko'rib oldingiz-ku, lekin baribir pol olganingiz yo'q. Mayli. To'g'ri. Zo'r imkoniyat bor edi. Finalga chiqa olmadingiz, uzr ming bora. Juda ham katta imkoniyat edi bolalarga. Amallab chiqarmasligiga harakat qilsa bolalarim. Nima qilish kerak endi? Bittasi chiqish kerak-da. Bular chiqadi. G'afurov Islom, Nabiyev Sharof, Ro'zmatov Bekzod. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'rquv va hayajon bormi? Yo'q albatta. Unda sizlarga omad. Rahmat. O, ochmasangizlar bo'lardi, qaratdi. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Yuqori Chirchiq tumanidan Bekzodjon Ro'zmatov. Assalomu alaykum. Toshkent viloyatidan G'afur Islom. Assalomu alaykum. Toshkent shahridan Sharof Nabiyev. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Demak, tayyorsizlar kuldirishga. Vaqt ketdi. Demak, tasavvur qilasizlar, bizda ilk sahna ko'rinishi taksidagi holat ko'ramiz. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Taksimisiz? Ha? Bo'ldi, aka, aeroportga borib tashlang, faqat shoshilmanda. Aka, nima qo'sh yuramizmi? Ey, ukam, oyog'im pedalga yetganda davni qaydirdim. Demak, bizda navbatdagi sahna ko'rinishi oddiy bog'chadagi holat ko'ramiz. Voy, voy sirim bola, sakar bola. Voy, jahl qilishlaridan. Voy, men senga sisi beraman. Ol qo'lingni. Men adasiman. Mana o'g'lim. Stop, stop, kuldinglar. Okay, mana kuldinglar. Tabriklaymiz. Ikkinchi raundga o'tdinglar, marhamat. Ikkinchi raund tayyorlandi. Keyingi ishtirokchimiz taklif qilamiz. Ibragimjonov Atxam. Aytingchi, mukofotni bugun kim olib ketadi? Siz yoki boshqalar? Albatta men. Unda sizga omad. Rahmat. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Men Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidan Atxam Ibragimov bo'laman. Hozir men sizlarga chiqishim stand-up ko'rinishda bo'ladi. Demak, tayyorsiz. Hozir. Omad. Endi tayyorman. Stand-up-da bu. Stand-up. Endi biz inglizchani yaxshi bilamiz. Boshladik. Chiqishimiz boshini yangiliklar bilan boshladik. Kecha to'yda lampochka ichib-ichib o'chib qoldi. Bunga chidolmagan shaham alam bilan yonib tugab qoldi. Bo'rlar to'dasini qushxonaga qamab qo'ygan ekan, ochidan o'lib qoldi, chunki ular vegetarian ekan. Chuvolchang baliqdan qochish maqsadida suzishni o'rgandi. Katta achki chiqqanidan beri xunuk qizlar qolmadi, hammasi achki ichida. Ertalab turib aksariyat qizlar yuz yuvishni unutib qo'yishyapti. Kippers plajdagi salfetkalari, hayot yanada go'zal. Oyoq kiyim olishdan charchaganlar diqqatiga, yalang'oyoq yuringlar. O'zlarini lolaman degan qizlar aslida kaktus bo'ladi. Ikkita atir bellashib hidlanib qoldi. Afanda tushida 100 million topib olib, uyg'onishni istamay 3 kun uxlabdi. Xotin eriga qarab, adas yaxshi, ko'zim ochuqligida sizga tegib olgan ekanman. Eri, eh, afsus, uylanmasimni oldin ko'rib olgan ekanman. Omadimiz kelmadi. Mayli, harakat ko'rdingiz, harakat ko'rdingiz. Ko'rdingiz, gap bo'lishi mumkin emas. Lekin endi o'yinimizni qonun qoidasiga binoan jarima kartochkalari. Jarima kartochkasi. Mayli sizga bir imkon foydalanib qolishingiz gumon. Bu kartochkamiz shunday iboratki, siz 2-chi raundga o'tdingiz, uzgan bo'lgan taqdirda ham. Taylanishni omad. Rahmat. Mirzayev Mirg'iyos. Mirg'iyos, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush vaqtingizlar. Assalomu alaykum. Chotki. Mana men olqishlarim hammasi sizga. Rahmat, rahmat. Men Toshkent viloyati Chirchiq shahridanman. Yaxshi. Samuel Babayan haqida baxshicha qo'shiq tayyorlab kelgandim. O, yaxshi. Tayyorsiz demak kuldirishga. Tayyorman. Boshladik. Tayyor.
Bir trener keler kameraga qarab astagina mo'ylovini silab. Ko'ray desam o'yinini o'yna olmaydi raqibga qarab. Esli. Davom eting, davom eting, vaqt ketyapti. Boshqa yo'q edi shu yerda. Yo'q, yo'q, hozir, hozir kelyapti, kelyapti. Hali ham vaqt bor edi, lekin endi tugadi. Mirg'iyos. Azgina hayajonni yo'qotishga sahnaga chiqqanda. Men sahnada hayajon bosdi, azgina esdan chiqib qoldi. Ha, juda bosdi hayajon. Kalta yubka kiyinglar deb aytkilarim keladi. Yashang, yashang. Agar qizingizga kartochkalar bosmi? Yashang, yaxshi. Jarima kartochkalari. Imkoniyatlar qolmadi lekin. Limon, limon, limon. Limon, limon, limon. Oxirgacha. Hani omad bo'lmasa limon yeyishdi endi. Qo'llab-quvvatlab turamiz limon yeyishni ko'ra. Ishlat, ishlat, ishlat. Yaxshi-da bu, yaxshi. Mana bu tomonlarni keltiradi. Sizlar mazza qilib yeyotganini beringiz siz uni. Tomonlar qirilib o'sha baxshiga yaxshi ishlaydigan bo'ladi. Foydali deya ovoz keltirishdagi ovoz. Qaysi foydali? Ketidan azgi shakar yeyorsiz, shakar ichuvchi yeyorsiz, limon choy ichgandek bo'lasiz. Bo'ldi, rahmat. Rahmat. Qo'yil, qo'yil. Endi bu yerda qog'ozda yozilishi limonni chi bilan yeyish kerak ekan, bular pochog'i bilan edilar, men qo'yil qoldim. Marhamat. Ustoz va shogird, kim yutadi? Sizlar yoki ular? Yo men, yo bu yutadi. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Ma'lumcha siz ustoz bo'lsangiz kerak. Shundan kelisha olmaymiz, aka, to'g'risi. Yo'q. Ryukzak shogirdlik ko'tarib yuradi, shunga shunaqa bo'ldi. Men o'zimni tanishtirmoqchi edim. Men Jasur Tursunov, Toshkent Ergashev universitetining institut talabasiman. Men Akmal Shukurov, qo'shilaman shuni gapiga. Tayyorsizlik bildirishga. Demak, vaqt ketdi, boshladik. Mana Akmal ingliz tilini o'rgangan, hozir o'zbekcha so'zlar aytaman, bu tarjima qilib beradi. Salom. Hello. Siz? You. Sizda bor. You have. Sizni qayerdadir ko'rganman. Yunusobod. Bassen? Bu. Iflos bassen. Bepulpu. O'rtadagi anhor. Bepulpu. Politsiya xodimi. Kap. Hujjatlaringiz. Xo'p, xo'p. Ba'zi bir so'zlar o'zbekchada qanaqa eshitilsa, ingliz tilida ham xuddi shunaqa eshitilar ekan. Somsa. Somsa. Gamburger. Gamburger. Pishloqli gamburger. Cheeseburger. Sevgi. Love. Sevishganlar taomi. Lavash. Musiqa. Music. Yaxshi musiqa. Jazz. Yaxshi shashlik. Jazz. Benzin qimmat. Gaz. Suv bormi? Ha, bezgaz. Yaxshi. Tabriklaymiz, ikkinchi raundni ko'rishguncha taylantiringlar bolalar. Omad. So'nggi ishtirokchimiz Faxriyor hamda Mashrab. Marhamat. Agar mobodo yutqizib qo'ysanglar, shart bajarishdan qo'rqmaysizlarmi? Yo'q, yo'q, qo'rqmaysiz. Sizlarga omad. Rahmat. Marhamat. Xush kelibsizlar bolalar. Avvalan bor Jovlon aka, Dilshod aka, assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Biz Farg'ona viloyati Quvasoy shahridan Faxriyor hamda Mashrab. Qoyil, qoyil. Tanishganimizdan xursandmiz. Rahmat, shu muxlislar bitta qattiq qarsak chorsa hayajonlar tarqatib yuborsa nima tilang? Rahmat. Demak, tayyorsizlar, boshlaymizmi? Tayyormiz. Tayyormiz. Boshladik. Albatta, tasavvur qilaylik, bugun ko'rsatuvimiz boshlovchisi Mo'min akamiz qizchasi tashlab ketganda u qay ahvolga tushardi? Ana endi dizayn jamoasi a'zosi Dilshod akamiz chiroyli qizlarni ko'rganda o'zini yo'qotib qo'yib, atrofida girdikapalik bo'lib, ularga gap ochishga harakat qiladi. Marhamat, qanday qilib gap otadi? Ana endi hammamiz bilgan rejissyor aktyor Javlon Shodmonov uylanishiga qaramasdan chiroyli qizlar bilan ko'p yuradi. Mana shu holatdan xotinlarga yo'q bo'lganda qanday qilib jo'ragan bo'lardi?
Yaxshi. Tabriklaymiz bolalar. 2-chi raundga o'tdik. 2-chi raundgacha tayyorlanib turasiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Ko'rsuvimiz davom etadi. Ana endi 2-chi raundga o'tgan ishtirokchilarimizni ringimizga taklif qilamiz. Marhamat. Hamani. Bir daqiqa, iltimos. Bugun biz uchun qadrli bo'lgan do'stimiz Mo'min toyi tug'ilgan kunlari. Shunga tabriklagani sizlarning do'stingiz tashrif buyurishdi. Marhamat, olib kelinglar. O'zlari shomayaptimi? Endi bir-biringizga gul beringlar, keyin ota-onalarga olib chiqib gul beringlar, keyin ta'z ochasizlar. Rostdan tug'ilyapsizmi? Men momo o'ylanib qoldim, bu rostdan tug'ilyapsizmi? Demak, ko'rsin, davom ettiramiz. Ketdi, bir minut vaqt ichida o'zingizni tabriklashingiz kerak, ketdik, boshladik. Ketdik, ha. Mo'minjon, tabriklayman ukajonim. Rahmat, aka. Ishqilib yoshingga yosh qo'shilsin. Har doim baxtli bo'lib yurgin. Kelin bilan qo'sha qarib ishqilib, omadingni berib, har doim yuzing yorug' bo'l. Mana shunaqa chiroyli boshlovchi bo'lib yurgin. Qo'p, mana masaki har doim qosib keladi. To'g'ri, sizning ukajonim. Sen egilib turma, turaman ukajonim. Mana qara ketasan. Sen tarafdan to'g'ri tushunkam. Har doim sen tug'ilgan kunlarga bo'lish kerak ukajonim. Ko'rmasa, hali ancha bor deb aytib kelsin ukajonim. Bilganing bo'lsanmi? Sen bo'lish kerak. Mana qara ketasan. Sen to'g'ri tushun. Sen tugulgen kuneyi bugün şu içi padarkalar gülüştü oğlum. Ya bu ne makarayı? Sen yapıram da neye gülüyorsun? Sen bunu... Böyle okey. Sanki tugulgen kuneyi bu attı bu. Karsıyla bozsa. Mama tugulgen kuneyi korosa kanaka bol işini. Uzr, ukam, bugungi ko'rsatuvimizdan kuldira olmadingiz, endi kichik o'tirasiz endi. Demak, tabriklaymiz, deng o'yinni davom etamiz. Rahmat. Davom ettiramiz. Rahmat, kattakon, rahmat. Rahmat. Musobaqamiz davom etadi. Ana endi 2-chi raundga o'tgan ishtirokchilarimizni birma-ketin ringimizga taklif qilamiz. Marhamat, partiyalar bilan. Mana 2-chi raund shunaqaki tanishtirib o'taman. 2-chi raundga o'tgan ishtirokchilar agar o'zini zaxirasida hazil bo'lsa, o'zini zaxiradagi hazillarini ko'rsatadi. Agar hazillari bo'lmasa, hakamlarimizdan gap tashlanadi yoki so'z tashlanadi. Shu gaplarga qarab hazil to'qib kuldirasizlar. Tushundinglar? Xohlovchilar birinchi bo'lib boshlab beradi. Kim birinchi boshlaydi? Birinchi chiqqanlar boshlasin. Demak, 2-chi raundga o'tgan ishtirokchilarimizdan qaysi birlar yana kuldira olsa, ana ular 3-chi raundga o'tadi. 3-chi raundda ham saralanib, bir kishi finalga chiqadi. Marhamat, boshladik. Boshladik. Tayyormisizlar, bolalar? Demak, bizda ilk ko'rinishimiz diskotekadagi holat ko'ramiz. Yaxshi qiz tanishsak bo'ladim. Yaxshi qiz tanishsak bo'ladim. Voy islom. Demak, ko'ramiz bizda keyingi sahna ko'rishimiz oddiy ko'chadagi shikal. O'tir. Nega men o'tiraman har doim? O'tir deyapman senga. A, bo'pti mana. Ana bo'larkan u narmanni kachel o'tsa. Bo'lar, afsus. Vaqtimiz tugab qoldi. O'tolmadingizlar, finalga chiqa olmadingizlar. Rahmat. Mayli, keyingi mavsumda qarashib ko'rasizlar. Rahmat, bolalar. Rahmat, salomat bo'linglar. Kayfiyat tushirmaymiz. Kayfiyat tushirmaymiz, keyingi ishtirokchilarimiz Hasan va Husan aka. Hasan va Husanga hozir bir narsa aytmoqchiman, maylimi jo'lam? Mayli. Hasan va Husan, bitta narsaga e'tibor qilinglar. Ko'pchilik mashhur ishtirokchilar e'tibor qilishmayapti-da. Hazilni
berishyapti, keyin ko'zligi bizda. Kulyapmizmi yo'qmi? Yoki bo'lmasa tepada tushayotgan betonga e'tibor qilib. Hech narsaga e'tibor bermanglar. Hazillik ketma-ket, ketma-ket. Vaqtdan unumli foydalaninglar. Bittasi bo'lmasa bittasi, bittasi bo'lmasa bittasi bolalar. Xo'pmi? Omad. Rahmat. Yaxshilar. Tayyormisizlar? Doktor bilan suhbat. Alo, bu doktor mu? Haa, ben doktorum. Alo, doktor, kutu ne bit geçe bende benzinini çarptı de, hızı içi kızıp koldu yürü verip de. Vay, ne kutu alas, 10 kilometreden geyin benzinini koymaya ustaktıydı. Vöpte. Kuroz bilen suhbet. Orta. Yür aylam kelamız. Kalkı. Tabakı yuvaramız. Tabakı dün aklamız. Yalangoştu olan tomuş aklamız. Hareket kıldı beygim. Madrid seni, kuyup kulamadım. Bolla yoqdi menga zo'r bolla. Mayli, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Qo'llab-quvvatlaymiz bolla. Bolla harakat qilinglar, keyingi mavsumlarda xudo xolisa harakat qilsanglar, yana ishtirok etishingiz mumkin. Rahmat. Omad tilaymiz. Kayfiyat tushmaymiz. Rahmat. Keyingi ishtirokchi marhamat. Ketdik. Tayyormisiz? Tayyorman. Boshladik. Er xotin urushsa, er orzu qiladi, period bilan tezroq o'tkazib borishi va xolanki bu sahnalar zamedlarning kadri hisoblanadi. Diqqat e'lon, kimda kim tez ko'tarilib yulduz darajasiga yetishni xohlasa, shogirdlikka olaman. Hurmat bilan janob Bik Bik. Kastingda ishtirokchilar bilan oltin balqa tilak bildirdik. Hammamiz ham tilagimiz bir xil. Jovlon Shodmonov kulishini xohlayman. Shunda oltin bizga qarab, undan ko'ra meni so'yib yeb qo'y qo'llaring Jovlonaga barib kulmaydi. Diqqat e'lon, 5 xonali kvartira sotaman. Boshiga 5000 menga berasizlar, qolganini egasini topib kelishib olasizlar. Bir odam magazindan ko'mir olsa, ustiga qog'oz yoqishni o'rganish uchun 3400 raqamiga SMS yuboring deb yozilgan ekan. Kecha ishxonada haqiqat kuni qildik. Hamma diladan haqiqat izladi. Endi bugun hammamiz ish izlayapmiz. Tuya suv ichmasdan 5 kun yashashga ishonmagan baliq tuyaga minib sahroga yo'l oldi. To'p egasini topadi. Darvozabon ko'zini suzmasa hujumchi gol urmaydi. Afsus, vaqt tugadi. Harakat qildilar qo'ldan kelgancha. Qo'ldan kelgancha harakat qildilar. Oq ko'ynaydi, polda yotisham o'z emas. Kayfiyat chirmaymiz. Cho'kib qolmaysiz, keyingi mavsumda harakat qiling, balki omad chopib qolar. Marhamat, keyingi ishtirokchi. Keyingisi. Hey! Tayyormisizlar bolalar? Ha, tayyormiz. Tayyormiz. O'zlarda mavzu bor, ha? Bor, bor. Demak, boshladik. Ketdi. Biz chiqishimizni olni o'rgatishdi, derasi. O'sha ish qilmoqchimiz hozir. Hamma yeb beryonga. Hayron bo'layotgan bo'lsangiz nima qildi deb, bu sahnaga chiqqandan keyin aytdinglar, yirtib, yorib, yedirib tashlash kerak dedinglar, mana. Biz bugun xabarlarni o'qib bermoqchimiz. Demak, boshladik. Ayiq asal yaradi, ari unutaladi. Efirda xabarlar. El klassikada hech kim chala olmagan Lionel Messini kuni kecha jin chalibdi. Ikki kishi bilgan sir sir emas, bu kalbasa ekan. Parashyut sotiladi, ishonchli, umuman ochilmagan. Cho'chqalarning aytishiga qaraganda, eshak go'shti harom ekan. Bir tomchi suv o'rda maydoniga tushib o'zini yo'qotib qo'yibdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ilhor deylarga. Vaqt tugagan edi-mi? Yo'q, tugamagandi, kulvordingiz-ku. Kulganingizdan keyin to'xtatdingiz. Majlisda joyda. Qo'llab-quvvatlaymiz. Oxirgi tomchi suv yo'qdi, demang. Oxirgi tomchilar qoluvdi o'zi. Marhamat, keyingisi. O'zingizda hazil bormi yoki gap tashab turibsizmi? Hazil ham bor. Gap tashsangiz ham bo'ladi. Mavzu tashsangiz ham bo'ladi. Qachonligini aytasiz. Boshiga-da, keyin o'zim sekin. Bo'ldi, bo'ldi. Tayyormisiz? Ketdi. Boshladik. Televizor ko'rib o'tiribman. Adam bilan televizor ko'rib o'tiruvdim-da, futbol ko'raversan, adam keldilar deb mani oldimga. Shunda oldilar, "Bu yoqqa nima ko'ryapsan?" dedilar. Shunda oldilar, "Novosti ko'rib o'tiribdilar." Boshqa xonamga chiqib ketdim men. Chiqdim-da, yana futbol ko'rib o'tirib, adam keldi. Osh yeyot. Osh. Ha, osh yeysiz-da endi, men yemaysiz, to'g'ri? Baklashka. Baklashka, ha, eriyotgan baklashka. Telefon jangillab qoldi. To'g'ri, to'g'ri, yaqinlashyapsiz. Keyingisi. Apteka. Apteka, ha, apteka, apteka. Aptekada bor, dorilar bor, ha. Qanaqa dorilaringiz bor? Yaxshi dorilar bor. Yomg'ir yog'adi. Yomg'ir yog'adi, ha. 25-inchi may. Kosa. Ha? Kosa, kosa. Kosa, aylantirib sosa. Davom etamiz. Talinka. Talinka, talinka. Uchadigan talinka. Davom etamiz. Bo'ling, buni. Avtobus yuratdim.
Avtobus? Ha, avtobus. Avtobus, ha. Avtobus. Avtobus, avtobus. Sal etmadi. Vaqt tugadi. Marhamat, keyingi ishtirokchilar. Kayfiyat yurmaymiz. Oxirgi ishtirokchilar. Bular ikkinchi raundga chiqqan oxirgi ishtirokchilar. Tayyorsizlar, demak? Tayyormiz. Boshladik. Albatta, Jo'lon aka, bayram kunlari xotiningizga sovg'a bergan imkoningiz bo'lmasa, unga tabassumade qiling. Demak, ko'ramiz, eri xotin tunda shirin noz uyquda. Men xotin. Jonim degan? Jimyoting. Jonim degan? Jimyoting. Bir marta jonim deyishuncha qiyinmi? Jimyoting. Men yo telefonda gaplashyapman. Ha. Bo'pti, xotinim uyg'onib qoldi. Xo'p. Jo'lon aka telefon qilardi. Ol, mana erim uyda yo'q devor. Syomkaga chaqiratdi. Erim uyda yo'q devor. Yo'q. Ol. Alo, assalomu alaykum Jo'lon aka. Dada. Aha. Erim uyda. Erim uyda. Aha. Ha, erim uyda, erim uyda. Xo'p, xo'p, mayli. Bu ahmoq xotin erim uyda yo'qligini dedim. Nima erim uyda deding? Siz emas, meni so'rayotgan ekan Jo'lon aka. Nima? Jo'lon aka? Mashrab, Martivadagi bitonga pastga uchyaptimi? Ko'zimga shuna ko'rinyaptimi? Yo'q, ko'zga ko'rinadigan xudo shukr qilayman bag'damanu. Dilshod aka, sizga gapingiz. Siz gapingiz bilan ham kuldirish olmadi, afsus. Afsus, afsus, kuldirish olmadinglar. O'zi buni oldinga haligi meni so'rayapti-yu, xotini uyamizani gap o'zi. Bolalar, mayli, qo'ldan kelgancha harakat qildinglar, kayfiyat tushirmaymiz. Keyingi mavsumda harakat qilsanglar, balki xudo xolos omad kelib qolar. Demak, bizda finalistlarimiz bor. Hamma ishtirokchilarni taklif qilamiz, marhamat. Hakamlarning so'nggi so'zi. Endi nokaut ko'rsatuvida men birinchi kun, hozir birinchi marta o'tiribman. O'shaning uchun mana nokautga yana bitta o'zimcha bir fikr berib ketmoqchiman-da. Bu yerda turgan bolalar hozir bu yerdagi hakamlar faqat haydash bilan ovora bo'lar ekan degan fikrga kelib qolmasliklari uchun, keyin hammasi haqqoniy halol bo'lishini aniq mana shu yerda o'tirganlar misol uchun guvohi bo'lishligi uchun hozir bu yerda bitta ozgina mavzu bo'lib qoldi, shu yerda finalga chiqqan yigitlarimiz. Mana shu narsa haqiqatdan ham kulgili narsa, o'sha tomchi to'g'risida hazil qilishganda kulib yubordik, lekin biton ham to'xtadi o'sha paytda. O'sha narsa to'g'ri kelib qoldi. Bu narsa sporniy narsa. Bu narsani tan olamiz. Lekin mana mashini endi oqlab ketishimiz kerak. Uning uchun finalga chiqmagan har bitta ishtirokchilar hozir mashqga chiqib, bitta dona hazil. Bitta dona. Haqiqatda mana shu finalga loyiq bo'ladigan bo'lsa, Finalga chiqqanlarimizdan tashqari, mashda turgan qolgan to'rttala ishtirokchilarimiz bittadan hazil etishsa-da, kulgili bo'lsa, keyin o'shalar bilan tashlashtirsa, nima deysiz? Men qarshilik yo'q. Demak, boshlaymiz birma-bir. Kim boshlaydi? Bir chetdan. Biz boshlaymiz, bo'lmasa. Bunda bir daqiqa emas, faqat bitta hazil. Bitta hazil. Bitta hazil, bitta hazil. Xo'p, bo'ladi. Xolim 1 soatlik bo'lsin, xolim yarim soatlik, lekin bitta hazil. Bitta hazil. Xo'p, bo'ladi. Demak, hammamiz sanagan, hammamiz bilgan Sarvon guruhda solisti Farhod Saidov sartaroshxonada. Men Farhod Saidov. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Farhod Saidov. Qiz bu kiyigi bu. Ha, ha. Hayajonda aka. Keling, nima xizmat? Aka, sochim sal kaltalab. Bo'l, bo'l, marhamat, o'tiring, qani. Hop. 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 Ha, voy. Voy. Aka, olavering, chiqanaqa hasharot yo'q. Yo'q, aka, men hashoratdan xijolat bo'lmayman, birozda qaychim qaysi tomonga tushib, o'shani oqtaryapman, jon aka, men. Rahmat. Rahmat. Keyingi ishtirokchilar. Qiz bilan yigitda suhbati. Yaxshi qiz, sizga qanaqa bolalar yoqadi? Menga harbiy bolalar yoqadi, chunki ular ko'rkam, baquvvat bo'lishadi. Yana qanaqa bolalar yoqadi? Yana menga hind bolalar yoqadi, chunki ular ixtirozli bo'lishadi. Yanachi? Yana menga koreys bolalari yoqadi, chunki ular zo'r qilichvoz bo'lishadi. Aytgancha siz ismingizmi? Men ismim oddiy leytenant Amitax Jumon. Yaxshi. Yaqqa o'tiringlar, bu yoqdan o'tiringlar. Kuni kecha 25-mayda sinfdoshlar bilan uchrashgani boruvdik. O'zgarishlar juda ko'p.
ahvoliga qarab bo'lmaydi. Sochlar oqarayotibdi, yuziga ajin tushgan, tishlar qurtlayotibdi. Bolalarni umuman gapirmasa ham bo'ladi. Qasam qusam va ustoz va shogird. Bo'lgan ishtirokchilarga faqatgina omad tilaymiz. Mana shu qarsanglar hammasi sizlar uchun omadlarni bersin. Tayyormisizlar? Ha. Boshladik. Biz yana xabarlardan boshlaymiz. Mendan ko'p so'rashadi. Dadangni yaxshi ko'rsam yoki ayangni deb. Dadam ayamni yaxshi ko'radi. Ayam dadamni men aralashmayman. Bir gugulib boshini shunday qashiganiga hamma gugurlar yonib ketibdi. Mashhur rejissor James Avatar filmining rejissor James Cameron va Alisher Uzoqov birgalikda yangi kino olindi. U kinoning nomi Mening akam Avatar deb nomlandi. Hindistonlik erkaklar uylansa ayollarning peshonasiga nuqta qo'yishar ekan. Agar ajrashsa, o'sha nuqta virgulga aylanar ekan. Endi biz homiylarimiz bilan tanishtirib o'tsak, bizning homiyimiz Jahongir Fozilxonov jonli qo'shiqlari. Hazir bizning homiy yo'q. Bizning homiy sizga nima? Rahmat, rahmat. Bo'ldi, bo'ldi, qani kengisi. Amallab o'tolishdi. Ma'shu bolalarga tan berish kerak. Yo'q, bolalarga qasam qilsanlar. Yosh bo'lishiga qaramasdan lekin nimadirda mahorat bor dedi shu deganman. Yo'q, to'g'ri. Men ko'rib turib aytaman-da, bor-da sizlarda, chiqarish kerak faqat, chiqarish kerak. To'g'rimi? Omad boshladik. Nimada hayvonlar suhbati sher tiqilib qolgan Rahmat senga quyon. Ulardim yoki. Endi sani obro'yingni oshiraman. Hamma aytganini qilasanlar, tushundilaringmi? Tushundilaringmi? Bir kun quyon nimadir saroyga kiribdi-da, aytibdi. Ichingda zo'ring bormi debdi. Ichingda zo'ring bormi debdi. Hech kim indamabdi. Keyin yo'msi misim-misimdan yig'ib berlaring debdi. Keyin borin chaqla chiqib ketib aytibdi. Ho, mashaq-mashaq do'tdi debdi. Undan keyin nimadir Kulvar deb so'rar ekansiz ham hozir. Qiziqatdan bilamiz nimadir. Ay, kelinglar ham hozir. Hozir hozir kuldik, gapirish hozir. Mana nima qilamiz hozir endi? Men endi shuni xohlardingiz zaldan olqish so'rayman. Nima deysizlar? Qaysi endi biz endi guruh deymiz endi chunki 2 kishilab qolib turishibdi bular. Qaysi guruhga ko'proq ovoz berasizlar? Demak, birinchi ustoz va shogird, qarsanglar. Hasan va Husan uchun. Hasan va Husanga, to'g'rimi? Men bo'lganimda agar mana shu ko'rsatuvda men jo'lan bo'lganimda 2 kiloligini chiqarardim. Chunki bor. Hozir demak 2 kilolik finalga chiqdingiz, aytib tabriklaymiz. Mayel. Xalq talabi. Tabriklaymiz sizni kuldirg'ichlaringiz bugun kuchli chiqishdi. O'tgan safar sal jamunchalik darajada emas, lekin bugun ikkita ishtirokchilar finalist final g'olib olishdi. Demak, finalda bizda endi 11 nafar ishtirokchi ishtirok etishi bo'lib qolishi mumkin, to'g'rimi? Albatta, albatta. Balkin boshqa o'yinlarda finalga chiqmaydigan odamlar ham bo'lib qolishi mumkin. O'shanda to'g'rilanib ketadi. Demak, teletomoshabinlarga murojaat qilmoqchiman, sizlarda hali ham imkoniyat bor. Kastingga kelib yozilishingiz mumkin. Sizlar ham shu yerda ishtirok etishingiz mumkin. Sizlar bilan keyingi haftada ko'rishguncha xayr deb qolamiz Dilshod aka. Siz ham tashrif buyurganingiz uchun juda ham katta xursandmiz. Rahmat katta, ko'rishguncha. Salomat bo'linglar, rahmat katta. Rahmat.